Kunning yana bir muhim anjumani O'zbekiston agrar sanoatining Agro World Uzbekistan 2022 yirik xalqaro ko'rgazmasi ish boshladi. Mazkur ko'rgazmaning birinchi kuni tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Yuqori qulaylik va sinovdan o'tgan sifat, ular yordamida qishloq xo'jaligi sohasini yangi bosqichga ko'tarish, soha mutaxassislari mehnatini yanada yengillashtirish mumkin. Zamonaviy texnologiyalar va agrotexnikaning eng so'nggi innovatsion yechimlari bu yil 17-chi bor o'tkazilayotgan Agro World Uzbekistan 2022 xalqaro ko'rgazmasi taqdimotidan o'rin olgan. Unda dunyoning 14 ta davlatidan 100 dan ortiq ishlab chiqaruvchilar, qo'shma korxona vakillari, mahalliy va xorijiy kompaniyalar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etishmoqda. Bu kompaniyalar nafaqat texnologiyalar bilan, balki o'zlarini mutaxassislari bilan O'zbekistonga kelishgan va o'zlarini hamkorlari bilan tajriba almashishmoqda va shu fikr almashuvlar natijasida O'zbekistonga ko'plab xorijiy tajriba kelib keladi hamda xorijiy hamkorlar ham o'z navbatida O'zbekistonda bo'layotgan yangiliklardan xabardor bo'lib, yanada hamkorlik rishtalarini kengaytirishmoqda. Ko'rib turganingiz issiqxonalarga mo'ljallangan yangi qulup Naynava. Bu nav o'zining serhosilligi, erta pisharligi va eksport bobligi bilan ahamiyatli. Uni o'stirish uchun isitish tizimi bilan jihozlangan maxsus issiqxona shart emas. Oddiy tomorqada ham hosil beraveradi. Aslida bugun mana shunday istiqbolli urug'lik va yangi navlarga talab yuqori. Ko'rgazma pavilyonida esa agroklasterlar tomonidan taklif etilayotgan bunday taqdimotlarni ko'plab uchratish mumkin. Bitta xonadonda 15 xil turdagi oziq-ovqat mahsulotini yetishtirish mumkin ekan. Oddiy masalan, yashida kashnuch, ikrop, chesnok, mana qulpinayda aytishyapti. Bektemir tumanida hozir bir 2 ta 3 ta xonadonda hozir taklif qilyapmiz. Shuni ular bilan hamkorlikda shuni amalga oshirmoqchimiz. Ko'rgazma geografiyasi yildan yilga kengayib bormoqda. Bu yilgi taqdimotda birgina Gollandiyadan 10 ta kompaniya o'zining parrandachilik fermalari uchun jihozlar, parranda go'shtini qayta ishlash va qadoqlash uskunalari standlari bilan ishtirok etishmoqda. Kompaniya это голландский завод-производитель для напольного оборудования для птицефабрик, для бройлер. Kompaniyamiz Niderlandiyaning parrandachilik uskunalari va jihozlari ishlab chiqaruvchi nufuzli kompaniyalar sirasiga kiradi. Biz boquvdagi parrandalar uchun avtomatlashtirilgan uskuna va jihozlar ishlab chiqaramiz. Ko'rgazmada mahsulotlarimiz taqdimotini o'tkazish, tajriba almashish maqsadida ishtirok etyapmiz. Sohaga katta e'tibor qaratilayotgan O'zbekiston bozoriga kirish biz uchun juda manfaatli. Ko'rgazmaning birinchi kuni bo'lishiga qaramay, bugunning o'zida xaridorlardan yaxshi takliflar va hamkorlik kelishuvlariga erishdik. Ko'rgazma doirasida fermerlar kuni, mahalliy va xorijiy mutaxassislar ishtirokida mahorat darslari o'tkazilishi ham rejalashtirilmoqda.